Oo, post challenge sari olg'a. Bugun kirgilikdagi mana degan zo'r sauna, basseynlari, dahshat atmosferali zo'r saunani ko'rsataman. Ko'rib turing. Qarang, dahshatligini qarang. Oo, maza qildi, qarang. Eng kayf joyi shu bo'ladi. Voy, ichkarini qaranglar. Звездочка larni ham чётко qilib qo'yish. Chiqasiz, mana shu 3 metrli basseynga maza qilib bemalol tashlaverasiz. Bu cho'ng'ordi 2 metr mana. O'rni xohlaganicha yechib qo'yasiz. 360 kamera 24 ga 7 bemalol ishlab turadi. Qalampir munchoqli sovuq joylarni qarang, shunaqa kayf beradi odam. Hali menda shuncha videolar bor, tezroq ulgurishim kerakman. Buni qarang, voy voy voy. Bu joyda aytmasam ham bo'laveradi. Saunani eng mazali taomini qarang. Bitta tuzni sachib borib, bitta yeb ko'ring boru. Anaqa manga rahmat aytasiz, qatiqni yomon. Bitta zanjabilli asalni qarang. Badanga bitta surtgan sovuqlari bittada chiqarib yubordi. Bir kishiga 40 ming so'm VIP, xohlaganingizcha cho'milaverasiz. Idana sho'rva, katta sho'rva, dum sho'rva, maza qilib yeyverasiz boru. 40 mingdan 45 ming so'mgacha ekan. Часовой larni qarang, ezilib ketibdi. От души, bu reklama uchun emas, o'zim yurakdan shunday qilib beryapman. Telefon raqamini qo'yib qo'yaman. Manzili Kirgilikda, kelaverasizlar xotirjam.